Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlarimiz. Xudo xohlasa, mana bu yangi obyektimizni ham yakuniga yetkazib oldik. Kimga shunaqangi go'zal ishlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqishingiz mumkin. Bu alkafon emas, tunikafon. Tunikafondan alkafon fasonida qilib berganmiz. Alkafonga pulinglar yetmayaptimi? Mana tunikafon, sizlarga alkafon holatda chiqarib bergan tunikafon ishimiz. Bu ishimizni Marg'ilon shahrida yakuniga yetkazib berganmiz. 130 ming so'mdan barcha расход larni o'z ichiga oladi. Mana 90 gradusli shapka bu. Oldi peshana qoshligi bo'ladi. 90 li tunikasi bo'ladi, orqa karnizlari ajoyib ko'rinishda, chiroyli holatda qilib berganmiz. Bu obyektimiz o'ta go'zal, o'ta серьезный holatda bo'lib chiqdi. Mana bu narigi tomonga, orqa tomonga o'tib ketadigan ayvoni, bu yerga ham chiroyli qilib, oppoq holatda qilib tunikafon ishini urib berganmiz. Bu ishimizni 130 ming so'mdan vodiy bo'ylab ishini qilib bermoqdamiz. Hamma расход lari o'z ichiga oladi 130 ming so'm. Рейка, саморез, usta xizmati, tunikani bukilib kelishi, доставка xizmati, hamma yog'i o'z ichiga oladi. Kimga shunaqangi go'zal ishlar kerak bo'lsa, bizni telefon nomerlarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Usta Bahromjondan oldim degan akalarga chegirmalarimiz bor. Chiroyli holatda go'zal ishlarni qilib beramiz.